Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli aka-ukalar, opa-singillar, barchalarni kanalimni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Hamma biladi, bir necha oy muqaddam o'zimni Pirjanov kanalimda shaxsiy GIF konkursimni o'tkazgan edim. Ana shu GIF konkursini g'oliblari bilan hech tanishtirishga vaqtim bo'lmayotgan edi, sababi ular o'sha sovg'alarni olib, videoni jo'natishga ozroq kechikishdi. Mana endi tanishingiz mumkin bizni g'oliblar. O'rtog'im Hikmat akaning giveaway'larida qatnashgan ekan, YouTube'da Pirjanov kanalida. O'shanga o'rtog'imga smartwatch yutib chiqdi. Navoiylik o'rtog'im, o'shani o'g'layman, ishoninglar, haqiqat ekan. Mana yutib oldik. Barchaga assalomu alaykum. Mana men Pirjanovni Telegram, Instagram sahifalariga podpisatsiya bo'lgandim. O'shalarni giveaway konkurslaridan iWatch soatini yutib oldim. Hammangizni podpisatsiya qilishingizni va ishonishingizni tilab qolaman. Ahli YouTube, mana bugun Pirjanov kanalida bo'lgan giftda o'zimni belgilangan sovg'ani mana yutib oldim. Pirjanov kanaliga omad tilab qolaman. Bundan keyingi ishlarda, bundan keyingi nima qiladigan bo'lsa ishlarda omad tilab qolaman. Pirjanov kanaliga omad. Hammaga assalomu alaykum. Mana men Xorazmdan Pirjanov YouTube kanalida gift konkursiga qatnashib, super YouTube kompyuter sohib bo'ldim. Mana hammasi haqqoniy rost tarzda o'tkazildi. Hammaga rahmat. Pirjanov YouTube kanalini kelgusi ishlariga omad. Yaqinda navbatdagi gift konkursimizga e'lon bermoqchimiz. Qanaqa o'tishi, qanday bo'lishi hozircha sir. Yaqin kunlarda biz mana shu sirni siz bilan birga bo'lishamiz. Kanaldan yiroqlashmang, meni kuzatishda davom eting. Podpiska bosing, like qo'ying. Yaqinda siz bilan yangi sovg'alarni birgalashib o'ynaymiz. Hammaga omad.